Assalomu alaykum aziz birodarlar. Bugun Xitoy davlatidagi mehmonxonalardan birida tibbiyotga oid kiyim-kechaklar ishlab chiqarish mahsulotlari hamda texnikalar ko'rgazmasi bo'lyapti. Hozir biz o'sha ko'rgazmada ishtirok etyapmiz. Agar kimdadir ushbu mahsulotlarga qiziqish bo'lsa yoki olmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar, yetkazib berish hamda o'sha kompaniyalar bilan shartnoma tuzishga yordam beramiz. E'tiboringlar uchun This is single. Inside is double.这个咱们到时候你真的有需要，咱们离得也很近，或者我们后厨里面你问我们这个，没事，因为我们是从原材料到容针部到智能底料，我们说句实话，我们在。
mashinaga oid xohlagan narsalarni topib berishga harakat qilamiz. Aqlli robot hech qayerga urilib ketmaydi. Xona havosini tozalab turadi.你是要带罚的还是不带罚的？带罚的还是不带罚？